Assalomu alaykum barchaga. Kanalimizga yana bir bor xush kelibsizlar. Immigratsiya haqidagi videolarimizni davom ettiramiz. Bu videoda men ikkita muhim bir terminologiya haqida gapirmoqchiman. Ya'ni xalqaro immigratsiyada shunaqa terminlar bor. Bu narsani bilib qo'ysangiz o'zingizga foydali bo'ladi. Birinchisi yus soli degan narsa. Bu tuproq huquqi deb tarjima qilinadi. Tuproq haqqi desa ham bo'ladi. Va ikkinchisi jus sanguinis deyiladi. Ikkalasi ham lotincha terminologiya. Jus sanguinis degani bu qon huquqi, ya'ni tomirizda oqib turgan qonni haqqi desa ham bo'ladi. Men hozir ikkalasini ham bir tushuntirib o'taman va nima uchun bular muhim ekanligi haqida gaplashamiz. Birinchidan, jus soli haqida gapiramiz. Jus soli degani hali aytganimdek, o'sha lotincha, o'sha nima tildan olingan, ya'ni eski lotin tilidan kelib chiqqan. Jus soli degani o'sha tuproq huquqi, ya'ni immigratsiyada bu biron bir muayyan davlatda siz dunyoga kelsangiz, o'sha davlatni demak fuqaroligiga ega bo'lishingiz mumkin. Mana shu sizning huquqingiz bo'ladi. Ya'ni o'sha tuproqda tug'ilganingiz uchungina sizga demak fuqarolik beriladi. Bunaqa davlatlar juda ham ko'p dunyoda. Buni e'tiborli joyi shundaki, ya'ni masalan sizning ota-onangiz o'sha davlatning fuqarosi bo'lmasliklari mumkin, lekin aynan jus soli tufayli именно o'sha davlat mana shu jus solini qo'llagani uchun demak sizga o'sha fuqarolik beriladi. Bunaqa davlatlardan misol uchun Argentina, bu haqida oldin gapirganman, yoki Kanada, yo Amerika masalan, yo masalan Chilida ham bor. Endi ba'zi bir joyda aytib o'tish kerak, ba'zi bir davlatlarda jus solini to'laqonli masalan foydalanish mumkin. Ba'zi bir davlatlarda chegaralangan jus soli bo'lishi mumkin. Misol uchun aytaman, deylik masalan Argentinada chegaralanmagan jus soli qo'llaniladi, ya'ni tuproq huquqi. U yerda kimni bolasi bo'lishidan qat'iy nazar, o'sha tug'ilgan bolaga, Argentina tuproqlarida tug'ilgan bolaga demak to'laqonli Argentina anaqasi beriladi o'sha fuqaroligi. Endi olaylik masalan Chilini olaylik, o'sha qo'shni davlat Chili, Lotin Amerikasidagi. U yerda biroz chegaralangan jus soli qo'llaniladi, ya'ni inglizchasiga restricted, ya'ni chegaralangan. U yerda qanaqa chegaralangan? Misol uchun agar o'sha ota-onalardan bittasi diplomat bo'lsa, yoki o'sha ota-onalar ikkalasi ham diplomat bo'ladigan bo'lsa, demak bolasiga fuqarolik berilmaydi. Kanadada ham xuddi shunaqa. Kanadada ham chegaralangan jus soli qo'llaniladi. U yerda masalan siz o'sha davlatingizni diplomati bo'lsangiz, yoki bir konsullikda ishlasangiz, yoki bir o'zingizni davlatingizni o'sha Kanadadagi bir qanaqadir davlat o'sha nimasida ishlasangiz, ya'ni bo'limida, deylik konsullik bo'lishi mumkin va hokazo boshqa har xil bo'limlar bo'lishi mumkin. Demak siz u yerga qanaqadir missiya bilan o'sha ish davrida bo'lsangiz, bir davlatni ishchisi sifatida, O'zbekistonni ishchisi masalan, yoki Rossiya davlatingiz bo'lsa uni ishchisimi bo'lib turgan vaqtingizda, sizni farzandingizga avtomatik ravishda Kanada fuqaroligi berilmaydi. Mana shu farqi, ya'ni jus solini ham o'ziga yarasha ikkita anaqasi borda endi turi. Endi bundan anaqasi o'sha bunga qarama qarshiroq kategoriya bu jus sanguinis, hali aytganimizdek bu qon, ya'ni tomirda oqib turgan shu anaqa inglizchasiga ancestors deymiz, yoki o'sha parents deymiz. Misol uchun sizning ota-onangiz fuqaroligi masalan o'sha davlatda bo'lsagina, demak siz o'sha davlatning fuqaroligini talab qilib olishingiz mumkin. Bunaqa davlatlar asosan o'sha Shimoliy va Janubiy Amerikadan tashqari davlatlarda qo'llaniladi. Chunki jus sanguinis o'zi huquq tomonidan aytganda bu Roman huquqiga, ya'ni civil law deymiz, civil law huquq sistemasiga tegishli. Demak asosan shu Yevropa mamlakatlarida
da bu narsa qo'llaniladi. Misol uchun olaylik Fransiyada yoki Lyuksemburgda yoki ko'pgina boshqa o'sha Yevropa mamlakatlarida shunaqa. Ya'ni ota-onangiz agar siz yoki otangiz yoki onangiz masalan o'sha davlat fuqarosi bo'lsalar, demak o'sha jus sanguinis huquqiga asosan siz fuqarolikni so'rab olishingiz mumkin. Yana o'sha 100 soliga qaytadigan bo'lsak, tuproq huquqiga. Tuproq huquqi kengroq sizga anaqa variant beradi, ya'ni o'sha erkinlik beradi. Shuning uchun ham o'zi 100 solini 100 solidan foydalanaman, ya'ni tuproq huquqidan foydalanaman deb judayam ko'pchilik yo Kanadaga yo Amerikaga borib bolasini dunyoga keltirishga harakat qiladi. Bu bugun kunda sir emas. Agar siz eshitmagan bo'lsangiz, masalan, mana shu videodan keyin o'zingizni immigratsiya planlaringizni, demak, shunga qarab o'sha moslashingiz ham mumkin. Chunki men sizlarga hozir aytaman, mana Xitoydan misol uchun shunaqa bir huquqiy kompaniyalar juda ko'p immigratsiya servislarini taklif qiladigan. Ular bu Xitoylik boyroq, badavlat, o'ziga to'q o'sha oilalarga shunaqa bir imkoniyatlarni, shunaqa servislarni taklif qiladi. Bu servislar, ya'ni o'sha xotin kishi masalan oilada homilador bo'lganda, ular borib maxsus Amerikan gospitalida yoki Kanadan gospitalida yoki masalan o'rta hol oilalar bo'lsa, xohlasa Chilini yoki Argentinani gospitallarida borib, demak, o'z farzandlarini dunyoga keltirishadi. Bu davlatlarda hali aytganimizda tuproq huquqi bor. U yerda fuqaro bo'lmasa ham ota-onasi o'sha davlatlarni pasporti, fuqaroligi haligi yangi tug'ilgan bolaga beriladi. Buni endi nima ustunlik tomoni bor deyishingiz mumkin. Endi oddiy o'ylab qarang, buni ustunlik tomonlari juda ham ko'p. Bolani kelajagi uchun birinchi navbatda, chunki Amerika va Kanadani fuqaroligini olish oson emas. Ular juda ham masalan qiyin qilib qo'ygan protsessda. Albatta, masalan, bunaqa rivojlangan davlatlar to'g'ri kelgan odamga ham fuqarolikni o'tavermaydi. Bu narsa tabiiy. Ya'ni ular ham o'ziga yarasha filtr qilib oladi. Lekin tug'ilgan odamlarga, demak, avtomatik ravishda fuqarolik beradi. O'shaning uchun ham bu bolani kelajagi uchun tug'ilgandan pasport olish juda ham katta ustunlik bo'ladi. Ikkinchidan, ba'zi bir davlatlarda agar sizni bolangiz o'sha 100 soli orqali fuqarolikni oladigan bo'lsa, ota-onasi ham tezlashtirilgan bir qanaqadir sistemada fuqarolik olish imkoniyati bor. Misol uchun aytaylik, Argentinada, hali aytganimdek, Chilida. Siz masalan Argentinadan boshlay, chunki Argentinani men juda ham ko'p gapirganman va bu narsani o'zimiz ham taklif qilamiz. Argentinada firma ochish, Argentinaga immigratsiya servislar, demak, u yerda agar sizni farzandingiz tug'iladigan bo'lsa, birinchi 6 oyni ichida onasiga fuqarolik beriladi. Agar o'sha Argentinada yashayotgan bo'lsa, onasini masalan fuqaroligi xohlagan boshqa davlatdan bo'lishi mumkin. Agarda xohlasa, o'sha tug'ilgan bolani, tug'ilgan farzandni onasi Argentina fuqaroligini olishi mumkin. 6 oyni ichida, bor yo'q. Va otasi, demak, 1 yil ichida yoki 1,5 yil ichida o'rtacha, demak, Argentina fuqaroligiga topshirishi mumkin. Endi fuqarolikni, bunaqa davlatlarni fuqaroligini olish nimaga menga kerak, nima uchun bu kerak degan odamlarga endi bu narsani men oldin juda ham ko'p gapirganman. Ya'ni dunyoda pasportlarni reytingi bo'ladi. Har bir davlatda o'z fuqarolarga bergan bir qanaqadir yordam bo'ladi. Ijtimoiy yordam yoki o'sha davlatda butun dunyo hamjamiyat anaqasida, demak, o'ziga yarasha o'rni bo'ladi. Demak, masalan, siz Amerikani fuqarosi yoki Kanadani fuqarosi yoki Argentinani fuqarosi bo'lib turib, masalan, Yevropa mamlakatlariga xohlagan joyingizga vizasiz bora olsangiz, rivojlanmagan bir qanaqadir o'rta hol davlatlarni fuqarolari oddiy bir mamlakatga borishga qiynalib o'tirishadi. Mana sizga bitta misol. Ikkinchi misoli, masalan, Amerika yoki Kanada kabi davlatlarda firma ochishingiz, biznes boshlashingiz juda ham oson. Masalan, fuqaro sifatida borib turib bankdan kredit olishingiz mumkin yoki o'sha mamlakatda atmosferasi, misol uchun, biznes qilish uchun juda ham qulay. Chunki u yerda boshqa o'sha sizga
nima deydi, motivatsiya beradigan yoki sizga bir qanaqadir potensial klient bo'ladigan firmalar juda ko'p. Misol uchun olaylik, Amerikadagi Silicon Valley'ni olaylik masalan. O'sha Silicon Valley'da borib kompaniya ochsangiz, u yerda rivojlanib ketish ehtimoli masalan, deylik masalan, O'rta Osiyo mamlakatlaridan ko'ra yoki bir rivojlanmagan Afrika mamlakatlaridan ko'ra tabiiyki ancha ustun. Va undan tashqari masalan, mana pandemiya vaqtida ko'rdinglar. Amerika fuqarolariga o'sha pandemiya vaqtida 1.5 ming, 1800 va hokazo har xil qiymatda masalan dollar berib turildi har oyda. Rivojlanmagan davlatlarda tabiiyki masalan fuqarolar qiynalib pandemiya vaqtida ishlamayotgan bo'lsa, demak undan ham yomon qiynalib qolishdi. O bizneslari masalan bankrotga uchrab ketdi va hokazo. Demak mana qisqa qilib aytganda rivojlangan davlatlarni fuqaroligini olish juda ham ko'p ustunliklarni beradi sizga. Men endi bu bilan men sizga agitatsiya qilmoqchi emasman, O'zbekiston fuqarosidan yo Qozog'iston, Rossiya fuqaroligidan keching deb, yo'q. Shunchaki odam o'zini bugungi masalan 21-yil demak o'sha rivojlangan va globalizatsiya hamma joyga masalan kirib borgan vaqtda yashayotgan vaqtimizda shunaqa o'ylab ko'rish kerakda odam. Imkoniyatidan kelib chiqib, men masalan o'zimning imkoniyatimdan kelib chiqib shu narsalardan foydalana olamanmi? Demak o'sha farzandlarimga kelajak yaratishim uchun nimalar qilishim kerak? Masalan kelajak yaratish uchun mana shunaqa o'sha huquqlardan foydalanishim mumkin. Borib turib masalan Argentinaga yoki Chiliga yoki Amerika yoki Kanada yoki boshqa o'sha 100 solini taklif qilayotgan mamlakatlarda tuproq huquqini, ya'ni borib farzandingizni dunyoga keltirsangiz, u masalan kelajakda keyin yillab kutib o'tirish kerak emas. Yoki o'sha rivojlangan mamlakatlar fuqaroligini olish uchun yoki biron bir mamlakatga sayohat qilaman desa, demak ochirtda turib viza olishi yoki bir qanaqadir konsulliklarga yoki elchixonalarga o'zini bir finansiy tomondan isbotlab o'tirishi shart emas. Chunki Amerika pasporti bilan, Kanada pasporti bilan yoki Argentina yoki Chilini pasportlari bilan dunyoni deyarli xohlagan mamlakatiga vizasiz kirib ketaverasiz. Hech qanaqangi siz konsullikka hujjat ber yoki elchixonaga hujjat ber degan narsalarni qilib o'tirmaysiz. Endi yana birozgina haligi Yus Sanguinis haqida gapirmoqchiman. Yus Sanguinis hali aytganimizdek, demak bu o'sha eng avvalo ota-onasi fuqaro bo'lishi kerak va o'sha ota-onasining fuqaroligi natijasida demak o'z farzandiga fuqaroligini berishi mumkin. Bunaqa mamlakatlar masalan, deylik o'sha asosan Yevropa mamlakatlari bo'ladigan bo'lsa, bu Yevropa mamlakatlarini ham borish oson bo'lgan nisbatan joylari ko'p masalan. Men oldin aytib o'tdim, Fransiya, misol uchun Portugaliya yoki mana bu Ispaniya tomonlarda o'sha ko'chmas mulk orqali qisqartirilgan muddatda fuqarolik olish mumkin. Yoki Malta haqida yaqinda gapirdik. Mana Bolgariyada bor bunaqa programmalar. Agarda siz albatta o'sha iqtisodiy tomondan, finansiy tomondan qobiliyatingiz bo'lsa, demak siz o'sha birinchidan o'zingiz ko'chmas mulk sotib olishingiz mumkin va ko'chmas mulkni oqibatida demak qisqa muddatda siz o'sha fuqarolikka topshirishingizga imkoniyat bo'ladi. Masalan, Maltada aytib o'tdik, o'sha 6 oy, hatto 1 yil yoki 3 yil ichida qanchalik miqdorda sotib olayotganingizga qarab va qanchalik miqdorda sarmoya kiritish qobiliyatingizga qarab demak siz fuqarolikni olishingiz mumkin. Ana undan keyin bemalol masalan nafaqat bu sizga, sizdan keyin kelayotgan avlodlarga ham xizmat qilishi mumkin. Chunki ko'pgina Yevropa mamlakatlarida shunaqa. Yus Sanguinis faqatgina o'sha ota-onaga, ota-ona bilan chegaralanmagan. Ancestry degan narsa bo'lgan, ya'ni ajdodlarning fuqaroligi asosida ham fuqarolik talab qilib olish mumkin. Men ko'rib turibsizlarki, o'sha o'zi e'tibor bersanglar, masalan, yashirish nima kerak? Endi masalan, dunyoni o'zi boy oilalari, nafaqat chet elda, O'zbekistonda ham shunaqa boy oilalari bunaqa narsalarni yillar davomida qilib kelishgan. Bunaqa sistemalardan foydalanib kelishgan. Masalan, farzandlarini borib Amerikada dunyoga keltiradi, yo Chilida, yo Argentina, yo Kanadada. Endi buni albatta dunyoga baralla anaq qilib e'lon qilmaydi. Lekin mana shunaqa narsalarni oddiy odamlar ham bilib qo'ygani, menimcha foydadan xoli emas. Demak,
Yana bir bor bugungi video yuz soli va yuz sanguinis haqida bo'ldi. Bu yuz soli tuproq huquqi, tuproq huquqini taklif qilayotgan davlatlar dunyoda juda ko'p. Adashmasam 30 dan ko'p edi. Yuz sanguinis undan ham ko'p. Yuz sanguinis degani o'sha qon, ya'ni tomirda oqib turgan qon huquqi, ya'ni o'sha orqali fuqarolik olish. Ikkalasi ham o'sha fuqarolikka bag'ishlangan. Va videoni yakunlashdan oldin yana bitta narsani aytib o'tmoqchiman. Xalqaro immigratsiyada yana bitta termin bor, u ham o'z esimdan chiqmasdan aytay. Bu naturalizatsiya. Ko'plar o'ylashi mumkin, men ba'zi bir videolarda naturalizatsiya haqida gapirganimda, u nima deb qolishi mumkin. Naturalizatsiya bu yuz sanguinis yoki yuz solidan farqli o'laroq bu xohlagan odam naturalizatsiyadan foydalanishi mumkin. Ya'ni siz oddiy hali boyroq odam yoki oddiy bir inson sifatida biron bir mamlakatga bordingiz deylik. Qanaqa borishingiz farqi yo'q, lekin o'sha legal tomondan, huquqiy, qonuniy orqali bordingiz, qonun orqali. Demak, student bo'lib borishingiz mumkin, biznesmen bo'lib borishingiz mumkin, yo turist bo'lib borishingiz mumkin. Keyinchalik o'sha mamlakatda yashab qoldingiz. Turist bo'lib borganlar endi statusini o'zgartirish kerak bo'ladi. Turist vizasi chunki cheklangan muddatga beriladi. Demak, undan keyin siz qanaqadir bir studentlikka yoki biznes vizaga yoki ish vizaga o'tishingiz mumkin. Demak, student turist vizasi o'zi bunaqa olganda nima deydi? Qisqa muddatga va ko'p davlatlarda o'sha mutlaq yashab qolishga ruxsat bermaydi. Shuning uchun ham siz viza statusini o'zgartirishingiz kerak bo'ladi. Demak, deylik, siz o'sha statusingizni o'zgartirdingiz va o'sha Amerikada misol uchun yashadingiz. U yerda naturalizatsiya orqali, ya'ni naturalizatsiya o'sha bir necha yil yashash orqali siz undan keyin cheklanmagan vizaga topshirishga haqqingiz bo'ladi. Va undan keyin siz fuqarolikka topshirishga haqqingiz bo'ladi. Mana shu hammasi mana shu naturalizatsiya deyiladi. Ya'ni o'sha davlatda yashab, o'sha davlatni qonunchiligida aytilgan miqdorda yashab, undan keyin demak fuqarolikka topshirishingiz degani o'sha naturalizatsiya degani. Yoki misol uchun olaylik Kanadada. Kanadada demak cheklanmagan anaqani olishingiz uchun demak siz o'sha 3 yildan 5 yilgacha yashab turib, keyin cheklanmagan vizani olganingizdan keyin, ya'ni cheklanmagan yashashga ruxsatnoma beriladi. Cheklanmagan degani o'z nomi bilan cheklanmagan. Ya'ni sizga birov kelib chiqib ketdi davlatdan yoki vizani yangila demaydi-da endi bu. Demak, o'shani olganingizdan keyin fuqarolikka topshirishingiz mumkin bo'ladi. Mana shu holat demak naturalizatsiya orqali fuqarolikni oldi degani bo'ladi-da endi. Mana shu va keyingi yana muhim narsalardan bittasi aytmoqchiman. Buni ko'p videolarda aytaman. O'zbekistonda agar O'zbekiston fuqarosi bo'lsangiz, O'zbekistonda ikki fuqarolik mumkin emas. Mana shu narsaga juda ham katta e'tibor berishingizni so'rayman. Ya'ni siz o'ylamangki, borib turib Kanadani yoki Amerikani yoki Lotta Amerikani, masalan, biz gapirgan yo Yevropaning biron bir mamlakatini ikkinchi pasport qilib olaman deb. Unaqa narsa bo'lishi mumkin emas hozirgi O'zbekiston qonunlarida. Demak, siz agar boshqa bir mamlakat fuqaroligini oladigan bo'lsangiz, demak siz O'zbekiston fuqaroligini chiqishingiz kerak bo'ladi o'sha belgilangan qonunlarga ko'ra. Shunaqa do'stlar. Demak, bizani endi bu yoqda qanaqa yordamimiz tegishi mumkin? Ko'plar murojaat qiladi. Menga viza kerak, viza qilib berasizmi? Yo, biz shunchaki viza bilan shug'ullanmaymiz, do'stlar. Buni ko'p aytganman. Bizani asosiy servislarimiz bu biznes immigratsiya. Ya'ni o'sha mana oldingi videoda ham, Malta haqidagi videoda ham aytdik. Ko'chmas mulk orqali yoki investitsiya orqali, o'sha sarmoya kiritish orqali yoki o'sha bir biron bir davlatda biznes ochish, kompaniya ochish orqali immigratsiya qilinadigan bo'lsa, biz bu yerda huquqiy yordam ko'rsata olamiz. Siz bizga masalan xohlagan mamlakatingizda aytishingiz mumkin. O'sha mamlakatda sizga o'sha podključ deymiz-ku, o'sha firmangizni ochib, sarmoyangiz bilan yordam beramiz, masalan, o'shani dokumentatsiyasi, huquqiy tomonlaridan va to'kim o'sha mamlakatga o'sha investor sifatida yoki kompaniya direktori sifatida ko'chishingizga ko'chguningizcha, demak, undan yog'iga ham kerak bo'lsa, o'sha holatga qarab huquqiy yordam ko'rsatamiz. Haliga Yussoli va yuz sanguinis bo'yicha, asosan yuz soli bo'yicha, masalan, shunaqa savollar bo'lishi mumkin. Yordam bera olasizmi? Masalan,
nima deydi, bizni farzandimiz dunyoga kelishi kerak, biz o'sha mamlakatga borib, demak, shu farzandni dunyoga keltirishimiz kerak degan odamlar bo'lishi mumkin. Bu sohada ham yordam bera olamiz. 100 soli bo'yicha, ya'ni agar sizni ayolingiz homilador bo'lsa-la, demak, boshqa mamlakatga borib, o'sha 100 soli huquqini taklif qilayotgan mamlakatga borib, farzandingizni dunyoga keltirmoqchi bo'lsangiz, bu bilan ham o'sha servislarimiz bor, lekin bular chegaralangan. Oldin aytaman, Amerika va Kanada juda qiyin masala bu sohada, chunki Amerika va Kanadani o'sha davlat anaqalari idoralari, elchixona yoki konsulliklari bu narsani juda ham yaxshi bilishadi va albatta bu narsani suiiste'mol qilishga yo'l qo'yishmaydi. Lekin nisbatan erkin, nisbatan ochiq mamlakatlar variantlarini sizga taklif qilishimiz mumkin. Masalan, Argentina, Chili, ikkalasining ham pasporti juda ham kuchli va ikkalasida ham meditsina juda yaxshi rivojlangan. U mamlakatlarni, masalan, gospitallari Amerika va Kanada gospitallaridan ko'ra ancha arzon. Demak, o'sha rasxodlaringiz ham ancha arzon bo'ladi va o'sha alay yuqorida aytgandek, Argentina va Chilida farzandingiz dunyoga kelsa, demak, siz ota-onasi nisbatan oson. Misol uchun Argentina holatida juda osonlikcha fuqarolik olishingiz mumkin. 6 oy ichida yoki 1 yil ichida. Chilida birozgina cho'ziladi-yu, lekin baribir ham ancha osonlashtirilgan holatda ota-ona fuqaro bo'lishi mumkin. Mana shunaqa gaplar. Demak, bugungi mavzu yus soli, yus sanguinis va naturalizatsiya haqida bo'ldi. Savollaringiz bo'lsa, kommentariyalarda qoldiringlar. Obuna bo'lmagan bo'lsanglar, obuna bo'linglar. Men bu narsani o'zi ko'p aytmaganman. Endi masalan, sekin-sekin videolarda statistikani qarasam, ko'pchilik obuna bo'lmagan ekan. Demak, shu bilan yakunlaymiz. Keyingi videolarda xudo xohlasa ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.